Hali Qashqadaryoda, o'rtoqlar, bunaqasi bo'lmagan. Birinchilardan bo'lib sizlar biza ko'rsatmasak, kim ko'rsatadi? Techpoint magazinimizdan, o'rtoqlar, bunaqa скидка hali hech qachon bo'lmagan. Magazinimiz tepada turgan bo'lsa, o'rtoqlar, bugun sizlar подпольный magazinimizda narxlarni man ko'rsatmasam, kim ko'rsatadi? Pastga tushib ketmayman, Azizjon, san bog'oron bo'lib tush. Bunaqa narx hali bo'lmagan, o'rtoqlar. Двухкамерный холодильник imizda, o'rtoqlar, 5 million bor yo'g'i 700 ming so'mga ko'rganmisizlar? Ko'rmagan bo'lsanglar, biz sizlarga ko'rsatamiz. 1 million 200 ming so'mdan, o'rtoqlar, LG пылесос larimiz, bu yerdan ko'rib turganlaringizdek, Avangard 719 ming bor yo'g'i. Buni bemalol мойка lar ham ishlatsanglar bo'ladi, по-моему, 1 million so'm, 1 million 700 ming so'm bo'lgan. Narxlarni birinma-birin sizlar qisqartirib ko'rsatib ketaveramiz. 719 mikrovoltli pech. Odil pechkamiz 430 ming so'm. Buni endi nimaligini bilasizlar, suv ichadigan 1 million 100 ming so'm bor yo'g'i 890 ming so'm. Televizorlarimizga nima deysizlar? 32 lik 1 million 700 ming so'm bo'lgan, 1 million 100 ming so'm. 42 lik televizorlarimiz 1 million 800 ming so'mdan. San bu tomondan shunday o'tirib, buni narxlarni yaqinroqdan ko'rsatmasa ham bo'lmaydi, o'rtoqlar. Televizorlarimiz 50 lik deysizlarmi? 50, mana bu 50 lik televizorimiz 2 million 855 ligimiz 3 million 800, mana bu televizorlarimiz 5 million so'm. Buni hammasi Smart TV, o'rtoqlar, bemalol ko'raversanglar bo'ladi. Bu tomonga o'tmasa bo'lmaydi. Gaz plitalarimiz 3 million bo'lgan ekan, sizlar uchun 2 million 200 ming so'm, o'rtoqlar. Холодильник larimiz 2 million so'mdan, bu yerdan ham ko'rsanglar bo'ladi. 2 million 900 ming so'm bo'lgan. Стиралка larimiz 3 million 400 bo'lgan, 2,5 million so'm. LG стиралка larimiz 5 million 800 bo'lgan, 4 million 800 ga. Bunaqa narxlar bo'lmaydi. O'shaning uchun 7, 8, 9 noyabrlar shoshilib qolasizlar, o'rtoqlar. Sizlar uchun hammasi 3 kun mana shunaqa подпольный скидка miz deb qo'yamiz mana, o'rtoqlar. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, kelinglar, shoshilib olib qo'ymasanglar, kech qoladigan joydan. Shuning uchun Techpoint magazinimizga shoshilib, bor yo'g'i 3 kun bo'ladi скидка miz. Tovarlarimiz barchasi sizlar uchun.